sochalarni qaranglar, shirinligini. Qoriningiz вообще zo'r, sizga kompliment. Hech qanaqa rastyashka ham yo'q. Men birozgina rastyashka bor, no men buni rastyashka deb hisoblamayman. Nima qilamiz? Bu qizingizda mana jirchala. Lekin endi no bu qorin bizga o'z-o'zida diskomfort bo'ladi. Ko'plar saytda shu qornimni yo'qotib bering deb ko'plar gapirishadi. Lipolitik yordamida jirjikatsiya yordamida bu muammo bilan xayrlashamiz. Tak, muolajani boshlaymiz. Kurs lechenya olsangiz, xo'p, bittada men vaqti 90 60 90 bo'lib qolaman deb o'ylamang, odatim bor. Sizlar hammasini sizlar gapirib ketib. Kurs lechenya olsangiz, rezultat yaxshi. Men o'zimdan qiyos, men o'zimda ham bor qorinchi. Menga lekin o'zimni qonunchami yoqadi. Yarashpam turadi deb o'ylayman. O'zimga ham qilib yuraman. Endi abdominoplastikaga murojaat qilishingiz mumkin, qorinni kesib olib tashlash. Xolasiz plastik xirurgga nomerini beraman. Bir xil yo'q, sayda bu qo'rqaman deshadi. O'shalarga mayli deb lipolitikli qilib beraman. Sayda kosmetolog biri kuzatishda davom etamiz. Жрёшь, не грусти. Есть липолитики и Саида косметолог. Қызусы қорқып отырды, ауырды ма деп. Ауырды ма? Торсетін ауырдым ма? Ауырдым ма. Алданы ауырдым ма? Айыптым. Чумалыла чақып шығып отырды. Жыржығатель липолитикалы ярдамыды. Яғдегі қорындегі яғланы еріптіш. Kurs lechenya olsangiz rezultat yaxshi bo'ladi. Ko'plar so'rashadi, nech puldan deb. Har xil preparatlar bor. Men qo'ldan kelgancha men patsientni sharoitiga moslashaman. Kimdir keladi, sayda pastgina pulim deb. Xo'p, deb qo'ldan kelgancha skidkalar qilib beraman. Kimdir keladi, eng zo'rini qilib bering deyshadi. Muolajalar 100 ming so'mdan boshlab 2 million so'mgacha bor. Yaxshi rezultat beradiganlari 300-400 mingdan boshlanadi. Endi sizlar hech kim qimmatini ham olmanglar. Azizlarim, pullarni supurib olmayapsizlar. Hozir zengi lubit akkuratmiz, hozir endi hamma sharoitiga qarab ish qilishadi. Xolasiz qimmat zo'r dorilarim bor, ularni ham qilib beraman sharoitingizga qarab. Nu baribir zengi lubit akkuratmiz, kerakli narsani qilib beraman. Cha qimmat narsaga ham 3 million deyman. O'rtacha narxlar 300 ming so'mdan boshlanadi. 100 ming, 200 ming so'm ham yaxshi. Tak. Yaxshilar 300 ming, 400 ming, 500 ming yig'ishga ketaveradi. Men sizga hozir skidka bilan yaxshi preparatimni, menimcha skidka qilib beraman. 250 ming so'm skidka bilan qilib beraman. Sayda kosmetolog birni kuzatishda davom etamiz. Yodda tuting, men bu qorinchalar o'zingizga yarashib turibdi. Nu yarashar ekanda bularni qo'yib yubormang. Xo'p, endi bu qorin ham qanaqadir ko'rk baxsh qiladi. Chiroyli ekan deb qo'yib yubormang. Xo'p, o'zingizni. Xudo bergan husnni xudo bergan yoshlikni asrab avaylash yuzi kerak. Xudo bergan tanani, xudo bergan yuzni bitta siyratga o'zgartirish emas, yoshlikni asrab qolish. Siyratga o'zgartirishga men o'zim ham qarshiman. Prosta qanaqadir yoshlikni ushlab qolib, sekin qarish. Kuzatishda davom etamiz. Жрёшь, не грусти, есть ли политики и Саида косметолог. Ortamdan massaj qilib, massajlar qo'shimcha olib tursangiz, ya'ni yaxshi rezultat bo'ladi. O'zingizni asrang.